Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar, biz Qo'qon стоянка bozoridamiz, do'stlar. Bu ko'rsatayotgan tovarlarimiz Boboshbek bozorida ham bo'ladi. Qanchadan bularimiz? Xo'p, bularimiz dona 75 ming domiga jazlayin. 75 ming so'm donaga ekan, пачка 70 ming so'm qilib. 70 ming so'mdan donaga, faqat kesalaring bor, do'stlar, chiqarib berishar. Пачка ga 70 ming so'mdan, eng kam 5 ta ekan. 12 viloyatga доставка xizmati bor. 54 gachami? Размер lar 48 54 gacha. 48 dan 54 gacha размер lar. Bular qancha? Bir xil bamik jazlayin. Bir xili 70 ming so'm. Ko'ylak lozim bir xili. Bir xili. Razmerlarimiz 3 xil расцветка da endi chiqyapti. Bular 55 ming so'm. Bular 55 ming so'mdan 54 gacha bu yoq. 48 54 gacha размер lari. 48 dan 54 gacha 55 ming so'mdan, do'stlar. Bularimiz qancha? Bular ham bir xil shu. 70 ming so'mdan? 70 ming so'm. 70 ming so'mdan. Bo'lsa yana kelishtirilamiz ozgina. Yana tushib berilaveradi, kattaroq объем qilsalar, lekin 5 пачка olsalar, o'sha 70 ming so'mdan 5 ta olsalar demoqchiman. Eng kam 5 ta chiqarib berishaveradi. 48 dan 54 gacha bular ham расцветка qilib, xohlagan размер larida qilib terib berishadi. Toshlar toza Swarovski bosilgan, pressda bosilgan, ko'chmaydi. Pressda bosilgan, chiqib ketmaydi deyishyapti, do'stlar. Ha, nomeringiz nechi? 88lik 88lik 582 582 0094. 0094. Do'stlar, shu nomerlarga telefon qilaveramiz пачка olmoqchi bo'lsalar. Endi dona bo'lsa kelaverasizlar, Qo'qon стоянка bozori, Boboshbek bozorida turishadi, do'stlar. Qanchadan bulari? Bular ham dona 75 ming, пачка 70 ming so'm. Объем ga Ha, kelishtiriladi. Пачка ga 70 ming so'mdan ekan, 5 ming so'm farq qiladi hammasida, ha, donaga, do'stlar. 48 dan 54 gacha edi. Mana 48. Bularichi, расцветка lari bular? Ha, bular расцветка. Расцветка lari bulari, do'stlar. Bularimiz qancha? Bularda 65 ming so'm. 65 ming so'mdan, do'stlar. 48 dan 54 gachamikan? 48 gacha yangi chiqqan Pantera modeli. Pantera materiali yangi chiqqanda. Lozimlari bamuk jazlayin. Pambuk jazlayin lozimlari. Sariq yashilmadan. Ha, ko'raverasizlar, 48 dan 54 gacha. Nomeri nechi edi? Xo'sh, 93lik 93lik 040 040 30 98. 30 98. Do'stlar, ha, obuna bo'lish esdan chiqmasin, keyingi videolarni ham o'tkazib yubormanglar, do'stlar, chunki obuna bo'lsalar keyingi yangiliklar ham, kunda bitta video chiqadi, do'stlar. 65 ming so'mdan bitta chevari puliga ikkita ko'ylak olsalar ham bo'ladi, do'stlar. Qanchadan edi, qora aka? 75 ming, 75 ming so'mdan, 48 dan 54 gachami? 52 gacha, do'stlar. Toshlar Swarovskimi, Swarovski nima deydi toshini? Swarovski. Swarovski ekan. Ha, pressda bosilgan, chiqib ketmaydi, do'stlar. Bambuk jazlayin. Bular ham 75 ming so'mdan, 48 dan 52 gacha, do'stlar. Bunimiz ham shunaqa 75 ming, 75 ming so'mdan, 48 dan 52 gacha размер lar, do'stlar. Nomeringiz nechi edi, qora aka? Bu ham shu. Nomeringiz? 90lik 90lik 150 150 92 00. 92 00. Do'stlar, shu nomerlarga telefon qilaveramiz. Uchala mahsulotni ham ko'rsatib o'tgan bo'lsak, Boboshbek bozoriga ham chiqishadi, Qo'qon стоянка bozoriga ham mana shu решётка li joyda turishadi, do'stlar. Donaga 5 ming so'm farq qiladi, do'stlar. 12 viloyatga 5 ta kami bo'lsa доставка xizmatlari bor o'zlaridan.